Lekin men buni baribir improvizatsiya deb hisoblamayman. Bu tayyorlanib kelgan nomer. Nimaga? Ayting. Hozir o'ylab topdim demang. To'g'risini ayting-da. Yo bo'lmasam bironta mavzuni bering, men aytib beraman. Hozirgi bo'lgan mana shu ijro improvizatsiya emas, u to'g'rimi, tayyorlanib kelgansiz-ku. Yo endi baribir uyga Yo'q, o'ylaymiz. tayyorlab keldingiz-ku, to'g'rimi? Tayyorlab keldim. Ana shunaqa deng. Bu Lekin improvizatsiya. o'sha joyga to'qib ketishga ham tayyorman. Hammasiga. Baxshilik o'zi shundan iborat-da. Ibrohim aka, дайте ему тему. Siz bering mayli, bitta tema bering. Ayollar to'g'risida. Ha, ming ming bosib, ming bosib, ikki oyog'ini teng bosib, ming ming bosib, ming bosib, ikki oyog'ini teng bosib, ayollarni yonidan o'tib ketsangiz atiri o'palar sosib. Cholaversam Munisa opa do'mbrasini jo'shaydi. Aytaversam opajon tomoqlarim qoqshaydi, qoqshaydi ya qoqshaydi. Bo'g'inlarim bo'shaydi, juraklarim shovshaydi. Tingladingiz siz bugun Qashqadaryo yelidan, Yakkabog' elatining asli baxshi tilidan. Молодец.